Olmaliq kon metallurgika metrining sport majmuasi yana bir bor mamlakatimiz qo'l topi o'yinlari musobaqalarining markaziga aylandi. Shahrimizda ilk bor erkaklar jamoalari o'rtasida gandbol bo'yicha O'zbekiston milliy chempionatining birinchi tur o'yinlari bo'lib o'tmoqda. Avvalgi mavsumlardan farqli ravishda bu yilgi jamoalar soni 8 dan 14 tagacha ko'paydi. Qur'on natijasiga ko'ra ular 2 ta guruhga bo'lindi. Birinchi guruh bahslarida AGMK, Xorazm viloyati Toshkent shahar yoshlar terma jamoasi, Toshkentdan O'zmo jamoasi, Samarqand viloyatining terma jamoasi, Qoraqalpog'iston Respublikasi Nukus jamoasi va O'zbekistonning yoshlar terma jamoalari bilan bahs olib boradi. Tomoshabinlarga eslatib o'tamiz. Kombinat kasaba uyushmasi kengashi jismoniy tarbiya va sport bo'limi qoshida tashkil etilgan AGMK gandbol jamoasi tarkibida 17 nafar sportchi mavjud bo'lib, ulardan 10 nafari sport ustalari bo'lsa, 7 nafari xalqaro darajadagi sport ustalaridir. O'zbekistonning ko'p qirra amaldagi chempioni bo'lgani birinchi turning ilk o'yinlarida AGMK jamoasi Qoraqalpog'iston Respublikasi Nukus jamoasi bilan bahs olib bordi. Ayollar gandbol o'yinlaridan farqli ravishda erkaklar bahslarida ancha keskinlikda olib boriladi. Bunda o'yinchilarning bir paytning o'zida taktik tezkorlik va kuch talab etiladi. Sport ustalarining to'pni mohirona raqib darvozasiga joylashi futbol o'yinlaridan farqli ravishda keskin tarzda amalga oshiriladi. Nukus jamoasi bilan bahslarda AGMK birinchi bo'limning dastlabki daqiqalaridanoq ustunlikni qo'lga kiritdi. Keskinlikda olib borilgan gandbol o'yinlarida noto'g'ri harakatning o'zi ham qizil kartochka olish yoxud o'yindan chetlatilishiga sabab bo'lishi mumkin. Mazkur o'yinda ham ana shunday holatning kuzatilishi natijasida birinchi bo'lim tugashiga 5 soniya qolganda AGMK jamoasi tarkibi qisqardi. Ammo tajriba va mahorat bilan o'yinning olib borilishi natijasida birinchi bo'lim AGMK foydasiga, ya'ni 21-9 hisobida yakunlandi. Ikkinchi bo'lim boshida qisqargan tarkibda o'ynagan jamoa raqiblarining yangi taktik hujumlarga boy bo'lgan o'yinni qarshi oldi. Ammo AGMK jamoasi ehtiyotkorlik bilan intizomli o'yin ko'rsatdi. Natija 19-36 hisobida AGMK foydasiga hal bo'ldi. Ikkinchi o'yin ham 3 mart kuni Xorazm jamoasi bilan AGMK hisobiga hal bo'ldi. Ana shunday keskinlikda kechadigan o'yinlar va ularning natijalari haqida AGMK TV telekanalining telesport ko'rsatuvi orqali tanishishingiz mumkin.